Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari, bugungi darsimizda sanoq sistemalariga doir mashqlar bajaramiz. Bunda maktab o'qituvchilari uchun attestatsiya savollarini ko'rib chiqamiz. Birinchi savolimiz: 7 lik sanoq sistemasida 303 sonidan 3 marta katta son 8 lik sanoq sistemasiga nechiga teng bo'ladi? Bu savol ekranda ham bor. Demak, birinchi misolni yozib olamiz. Sanoq sistemalariga doir 303 soni bizda berilgan, bu 7 lik sanoq sistemasida berilgan. Shundan 3 marta katta son deyapti, 8 likdan nechiga teng? Demak, birinchi buni 7 lik sanoq sistemasida 3 ga ko'paytirib olamiz. Demak, 3 ni 7 lik sanoq sistemasida ko'paytiramiz. 3 ga ro'sh 9. Demak, bizga 9 7 lik sanoq sistemasida mavjud emas, shuning uchun 9 ni 7 ga bo'lib olamiz. Bitta bor. Demak, bu yerda 7 yozadigan bo'lsam, 2. Demak, 2 bu yerga keladi bizga, mana bu yerga. 1 yodimizga turadi. 3 kara 3 9 bir yodak bilan 10 bo'ladi. 10 ni 7 ga bo'lsam, 3 qoldi, 1 yodda. Demak, bu bizda 7 likda mana shu son ekan. Demak, 7 likda 303 sondan 3 marta katta son 132 ga teng bo'lar ekan. Mana shu endi 132 sonini, 7 likdagi sonni bizga aytayaptiki, 8 lik sanoq sistemasiga o'tkazing deyapti. Demak, ixtiyoriy sanoq sistemadan ixtiyoriy boshqa sanoq sistemaga o'tganda birinchi buni oson usuli 10 likka o'tamiz va qaytib shuni 10 likdan keyin yana 8 lik sanoq sistemasiga o'tamiz. Buni 10 likka o'tishda o'tgan darsimizda ham ko'rgandik, razryadlab o'tamiz, ya'ni xonalarga ajratamiz. 132 sonini 0-chi razryad, 1-chi razryad, 2-chi razryad deb olamiz va 1 ko'paytirilgan sanoq sistemasi asosida 7 1 ni razryadi 2 7 ni kvadrat bilan plus 3 ko'paygan 7 sanoq sistemasi bo'lsa razryadi 1 plus 2 ko'paygan 7 razryadi 0. Bu yo'q deyapmiz, hisoblaymiz. 49 21 va bu 2. Bu bo'ladi 72 bo'ladi. Bu bizda 10 likka o'tdi. Endi 10 likdagi 72 ni qaytib 8 likka o'tamiz. Buning uchun biz o'tgan darsda ham aytgandik, 10 likdagi sonni ustuncha shaklda 8 ga bo'lamiz. 72 bo'lingan 8. 9 ta bor buning ichiga. 72 qoldirib qolmaydi bunda. 0. 9 ni yana 8 ga bo'lamiz. Bitta bor. 8 ayirsak 1. Bu sonni o'ngdan chapga qarab yig'amiz. Demak, birinchi 10 bo'lar ekan. Demak, bu 8 likda bizda. Javobimiz mana shu, 110 bo'ladi. 7 likda berilgan 303 sondan 3 marta katta son 8 likda 110 ga teng bo'lar ekan. Ikkinchi savolimiz, buni tartib raqam qo'yadigan 1 bo'lsa, va keyingisi, ikkinchi savol. 111 ikkinchi savol. 111 333 3ta a 3 ta son beryapti. Butun sonlarni barchasini yozish mumkin bo'lgan eng kichik asosli sanoq sistemada shu sonlar raqamlari shu sonlar yig'indisini toping deyapti. Ya'ni mana shu sonlarni birinchi bilishimiz kerak. Bular eng kichik qaysi sanoq sistemada yozish mumkin? O'sha sanoq sistema asosini topgandan keyin bularni uchalasini yig'indisini topishimiz kerak o'sha sanoq sistemada. Demak, bunday vaziyatda qaraymiz. Har bir raqamga qaraymiz. Qaysi eng biri katta? 1 emas, 3 emas, A 10 bizga 10 katta. Demak, eng kattasi A bo'lgandan keyin bu bizda 11 lik sanoq sistemada ekanligi kelib chiqadi. Har biri 11 likda ekan. Bu ham 11 likda, demak, mana bu ham 11 likda ekan. Buni eng katta raqamni aniqlab olamiz har doim. Misol uchun mana bunday yozsam. Mana buni alohida oldim. Mashqni tegishli emas. Mana shuni eng kichik asosiy sanoq sistema qaysida yozish mumkin desa, qaraymiz. 5 turibdi. Demak, buni 6 likda yozish mumkin. Ya'ni 6 lik degani 0 dan 5 gacha 6 ta raqam bu. Demak, sanoq sistema tarkibidagi raqamlar sonini bildiradi. 6 likda yozish mumkin. Hozir biz mana bu misolda 10, demak 10, demak buni 0 dan 10 gacha 11 ta raqam bor, shuning uchun buni 11 likda yozish mumkin. Endi mana shu 3 ta sonni takma-tak yozib, ustuncha shaklda qo'shamiz. Bu ham 11 likda. Bir martada qo'shamiz. Bu ham 11 likda va 111 ham 11 likda. Qo'ysak, demak, 13 14. 14 bizga 11 dan oshib ketdi. Bo'lib olamiz, bitta bor 11
aytsak 3. Demak 3 qoldiq mana bu yerga keladi. Bir yo'lda xotiramizga turadi. Bu ham xuddi shunday. 14 bir yo'lda 15. 15 ni 11 ga bo'laman, 4 qoldi bir yo'lda. Demak 13, 14, bir yo'lda 15, 15 ni 11 ga bo'lsam 4 qoldi. Boshqa qo'shiluvchi yo'q, yo'ldagi oldinga tushadi. Mana shu javobimiz demak 1443 11likda bo'lar ekan. Eng kichik asosli sanoq sistema 11. Keyingi misolimiz 3-chi misolimiz. 10lik sanoq sistemasidagi son 8lik, 9lik, 13lik sanoq sistemasiga o'tkazilganda har doim 0 raqami bilan tugaydi. Shu shartni qanoatlantiradigan eng kichik 10lik sanoq sistemadagi natural sonni toping. Demak 10likda qandaydir son berilgan bizga bilmaymiz. 2 soni berilgan. Shu sonni 8likda, 9likda va 13lik sanoq sistemasiga o'tkazganda 0 bilan tugar ekan. Ya'ni bu degani demak qoldiq qolmaydi. O'sha eng kichik natural sonni topishimiz kerak. Demak bizda 8likka, 9likka va 13likka o'tkazishimiz kerak ekan. Demak mana bunday misollarni bajarishda biz matematikada bilamiz, ekuk bor. Ekuk eng kichik umumiy karalisi. Demak, mana shu x ni topishim uchun mana bu sanoq sistema 3 ta sonni eng kichik umumiy karalisini topishim kerak. Va shu o'sha misolimiz javob beradi. Shundagina 10likda o'tkazganda ulardan qoldiq 0 qoladi. Demak, bularni uchalasini ekuki, uchalasini ko'paytmasi bo'ladi. Ya'ni 8 kara 9 72 bo'ladi. Demak, 72 ni ham 13 ga ko'paytiramiz. Demak, 6 21 72. Demak 6 3 9. Demak bizda 10likdagi mana shu x sonimiz 936 ga teng bo'lar ekan. Ya'ni 936 soni 10likdagini 8 ga bo'lib, ikkinchi shaklda bo'lib chiqsak, 9 ga va 13 ga bo'lib chiqsak, oxiri 0 bilan tugaydi. Shuning uchun javobimiz demak 936 bo'ladi. Bu demak 3-chi misolimiz, 4-chi misolimiz. Berilgan sonlardan 10lik sanoq sistemasida 6 ga qarali bo'lmaganlarining yig'indisini 12lik sanoq sistemasida aniqlang. Demak, quyidagicha bizga sonlarni beryapti 4-chi misolimiz. X teng 1012, bu 5likda sanoq sistemada berilgan. Keyingisi Y 2002, bu 3likda berilgan. Keyingisi Z 241. Bu 7likda berilgan ekan. Mana shularni 10lik sanoq sistemasiga o'tkazing deyapti. 10lik o'tkazganlarga qaysi biri 6 ga bo'linmasa, o'shalarni yig'indisini 12likka topishimiz kerak. Demak, birinchi bularni har birini 10likka o'tkazib chiqaman. Demak, 10likka o'tkazishda razryadlaymiz har doim. Ya'ni 0-chi daraja, 1-chi daraja, 2-chi daraja, 3-chi daraja. Teng. Demak, 1 ko'paytirilgan 5 ning kubi plus 0 ko'paytirilgan 5 ning kvadrati plus 1 ko'paygan 5 ning birinchisi plus 2 ko'paygan 5 ning 0-chisi. Demak, teng. Hisoblaydigan bo'lsak, 125, 0 bizga ta'sir qilmaydi bu. Demak, 5 bu yerda. Demak, 130, 132. 132 bu 10likda o'tdi. 132. Endi buni ham 10likka o'tkazib olamiz. 0, 1, 2, 3. 2 ko'paygan 3 ning kubi. Endi bu 2 ta 0 ni yozmasak ham bo'ladi, yig'indiga ta'sir qilmaydi, faqat oxirgisini yozamiz. 2 ko'paygan 3 ning 0-chisi teng. 3 ning kubi 27, 54, 54 ga 2, 56 bo'ladi bizda. Bu ham 10likda. Buni ham razryadlaymiz 10likka 3 0 1 2 teng. 2 ko'paygan 7 ning kvadrati plus 4 ko'paygan 7 ning birinchisi plus 1 ko'paygan 7 ning 0-chisi teng. 49, 49 ga 2 98 bo'ladi. 98 plus bu 28 plus 1. Demak 127 bo'ladi 10likda. Endi mana shu 3 ta sonni, ya'ni 132 ni, 56 ni va 127 10likdagi sonni qaysi biri 6 ga bo'linmaydi, shuni topishimiz kerak. Bo'linmaydigan deyapti, yig'indisini bo'linmaydiganlari 12likka o'tkazing. Demak 132 bo'linadi bu. Bizga bu bo'lmaydi. Bo'linadigan kerak emas, bo'linmaydigani kerak. 56 bo'linmaydi. Mana buni olamiz.
127 demek bu 12 yok bölünmeydi. Oldu kolay. Bu ham böyle. Demek 56 bilan sinüs demek 127 ni yig'indisini topamiz. 127. Demek 3 8 1. Demek 183 bo'ldi. Bu 10likda. Shuni 12 likka o'tkazaman. Demek 183 10likdagi sonni 12 likka o'tkazish uchun ustuncha shaklda 12 ga bo'laman. Qoldiq 12 dan kichik bo'linganiga qadar. 183 bo'lingan 12. Bitta bor. Demek 12 63 qoladi. 5 ta beramiz. 63 qoladi bu yerda. 3 bo'ldi. Shuni ish to'xtatamiz. 15 dan davom etamiz. Demek 12 ga bo'lsak, bitta bor 12 3. Ha, 3. Bo'ldi. Bu yerda bu ham bir qoladi. Buni o'ynachakka qarab yuramiz. Demak, javobimiz 133 bo'lar ekan 12 likda. Mana shu berilgan 3 ta sonimizni 6 ga 10 likdagi 6 ga bo'linmaydiganlar yig'indisi 12 likda 133 ga teng bo'lar ekan. 5-chi misolimiz bo'linmaning 10 likdagi qiymatini topishimiz kerak. Bo'linma quyidagicha berilgan. A0 yana A0 A asos x berilgan. X'lik sanos deyman, normalni. Mahrajda A A A bu ham x'lik sanos deyman berilgan. Shuni, demak, qiymatini topishimiz kerak. O'nlikdagi qiymatini topishimiz kerak. Endi biz ixtiyoriy sanoq sistemadan o'nlik sanoq sistemasiga o'tganda razryadlar xonalarga ajratib o'tamiz. Ya'ni 0-o'rin, 1-o'rin, 2-o'rin, 3-o'rin, 4-o'rin. Bu ham shunday. 0-chi, 1-chi, 2-chi razryad. Yozamiz. Demak, A ko'paytirilgan x ning 4-chisi plus 0 ko'paytirilgan x ning kubi plus A ko'paytirilgan x ning kvadrati plus 0 ko'paytirilgan x ning 1-chisi plus A ko'paytirilgan x ning 0-chisi. Suratimiz shunday, mahrajimiz. A ko'paytirilgan x ning kvadrati plus A ko'paytirilgan x ning 1-chisi plus A ko'paytirilgan x ning 0-chisi teng. Nollar yig'indiga ta'sir qilmaydi, bular olmaymiz. Va A'larni ham qavsdan tashqari chiqarib satr yuborsak bo'ladi. Ya'ni x ning 4-chisi qoladi bizga. X ning kvadrati plus 1 qoladi. Mahrajdan pul shuni A'ni chiqarib oladigan bo'lsak, x kvadrat plus x plus 1 qoladi. Demak, A'lar qisqarib ketsa, bizga qoladi x ning 4-chisi plus x ning kvadrati plus 1. Mahrajda x ning kvadrati plus x plus 1 qoladi. Endi buni hisoblaydigan bo'lsak, mana buni ko'paytirishga ajratsak, quyidagicha bo'ladi. Matematikadan bilamiz. Demak, x kvadrat plus x plus 1 birinchi qavs, ikkinchisi x kvadrat minus x plus 1 bo'ladi. Ana shuni ko'paytirsak, mana shuni o'zini beradi. Mahrajni o'zini yozamiz. X kvadrat plus x plus 1 teng. Bular qisqarib ketadi va oxirgi natijamiz x kvadrat minus x plus 1 qoladi. Javobimiz mana shu. Demak, berilgan mana bu ifodamizni x asosiy sanoq sistemada hisoblasak, demak, mana shunda x kvadrat minus 1 plus minus x plus 1 ko'rinishda bo'ladi. 6-chi misolimiz. Demak, Bobur, Madina va Nigora imtihonda 3 xil baho olishdi. Quyidagi mulohazalarning faqat bittasi rost, ya'ni Bobur 3 ball oldi, Madina 5 ball olgan, Nigora 4 ball olmagan. Agar 3 ball Nigoraning 3 ball olmagani ma'lum bo'lsa, u holda o'quvchilar qanday ballar olgan? Ya'ni bularni demak, bizga 6-chi misolimiz bo'ladi. Rost deb 1 ni olaman, yolg'on deb 0 ni olaman va ismlarni ham demak, Boburni B harfidan belgilab olaman. Ishlashda oson bo'lishi uchun Madinani M deb olaman, Nigoraning N deb olaman. Endi bular 3 xil baho olishgan, ya'ni olishi mumkin bo'lgan baholar 3 olishi mumkin, bu Bobur 4 olishi mumkin, 5 olishi mumkin. Bu ham Madina ham 3 olishi mumkin, 4 olishi mumkin, 5 olishi mumkin. Nigora ham qilishi mumkin 3, 4, 5. Endi mulohazalarni o'qiydigan bo'lsak, uchalasi 3 xil baho olgan. Demak, bittasi 3, bittasi 4, bittasi 5 olgan.
quyidagi mulohazalar faqat bittasi rost deyapti. Bobur 3 olgan deyapti. Rost bo'lishi mumkin. Madina 5 olgan. Bu ham rost bo'lishi mumkin. Nigora demak 4 olmagan deyapti. Mana bu ham rost bo'lishi mumkin. Agar Nigora 3 ball olmagani ma'lum bo'lsa deyapti. Ana 3 ball olmagani ma'lum. Bizga bu kerak emas hozircha. 3 ball olmagani ma'lum bo'lsa, demak o'quvchilar qanday baho olgan? Buni masalan bajarishda mana shu Nigorani demak mana bu 4 olmaganiga birinchi e'tibor qaratamiz. Ya'ni birinchi hol deyilgan bo'lsa agar birinchi hol ya'ni qanday bo'ladi? Nigora 4 olmagan deyapti. Ana shu mana shu aynanlarga olinganlardan bittasi rost bo'ladi. O'shani rost deb olsak, qolgan ikkitasi yolg'on deb qarashimiz kerak. Misolni shartiga asosan. Ana endi Nigora 4 olmadi deyapti. Agar mana shu rost bo'ladigan bo'lsa, shu rost gap bo'ladigan bo'lsa, 4 olmagani rost bo'lsa, bu ikkitasi yolg'on deb qaraymiz. Agar u holda bu 4 olmagan bo'lsa, bu 5 olgan. 3 olmagan aniq, u aytayapti, 3 olmagan deyapti. Demak, bu Nigora 5 olgan bo'ladi o'sha vaziyat. Birinchi holda Nigora 5 olgan bo'ladi. Sababi bu rost gap, ya'ni 4 olmagan deyapti. Rost bo'lsa, Nigora 5 oladi. 3 olmasligi aniq aytib qo'ydim misol uchun. Ana endi bu ikkalasi yolg'on bo'ladi o'sha vaqtda. Ana endi Bobur 3 olmagan yolg'on bo'lsa, Nigora 5 ni olib bo'ldi. Bobur qaysi bahoni oladi? 4 ni oladi Bobur. Bobur 4 ni oladi. Ana endi bu ham yolg'on. Demak, chunki bu rost o'tirib chiqdi. Demak, Madina 5 olmagan yolg'on, 4 ni Bobur olib bo'ldi. Demak, bitta 3 qoldi. Madinaga 3 qoldi. Asli javobimiz mana shu bo'ladi. Endi boshqa holda ko'rsak, mana bu demak, hozir rost deb yolg'on bo'lsa qanday bo'ladi? Masalan, ikkinchi hol deb qaraymiz buni. Ikkinchi hol noto'g'ri hol bo'ladi. To'g'ri javobimiz mana shu bizda. Mana shu to'g'ri javob bo'ladi. Bobur 4, Madina 3, Nigora 5 olgan vaziyat shu to'g'ri javob. Agar mana bu 4 olmagani yolg'on bo'lsa, u holda 4 olgan bo'ladi. Chunki misol shartlarida 4 olmagani olmagan deyapti. Agar u yolg'on bo'ladigan bo'lsa, 4 olgan bo'ladi. Nigora 4 olgan bo'ladi. Endi Nigora 4 olgan bo'lsa deylik, bu yerga kelamiz. Bu yolg'on bo'lsa, bulardan bittasi rost bo'lishga majbur. Chunki bu yolg'on deb oldik buni. Agar Boburni rost deb oladigan bo'lsak, bu 3 olgan bo'lsa, bu yolg'on bo'ldi, bu ham yolg'on bo'lishi kerak. Ana endi Madina 5 olmagani yolg'on bo'lib o'tirdi. Bu qaysi bo'ladi? Yo 4 yo 3 rost keldi, lekin buni bilgan o'sha qatdi. Demak, bu shart qanoatlantirmaydi bizni. Chunki ham uchalasi har xil baho oldi deyapti. O'z Madina 3 4 bo'lsa, bularda bor, bo'lmaydi shuning uchun bu hol bo'lmaydi. Demak, bizga mana shunday to'g'ri javob. Demak, Bobur 4 olgan, Madina 3, Nigora 5 olgan vaziyat bo'ladi. Keyin 7-chi misolimiz. Teng yo'lli trapetsiyaning o'rta chizig'i 16lik sanoq sistemasida B deyapti. 7-chi misol deb qo'yamiz bu yerda. Demak, trapetsiyaning o'rta chizig'i L deb oladigan bo'lsak, bu B ga teng, ya'ni 16lik sanoq sistemasi. Yon tomoni 12 ga teng 8lik sanoq sistemasida. Yon tomoni S deb oladigan bo'lsam, 12 ga teng bu 8lik sanoq sistemasi. Kichik asosi B deb oladigan bo'lsam, kichik asosini bu 1/1 ga teng 2lik sanoq sistemasida. Trapetsiyaning yuzini 10lik sanoq sistemasida topishimiz kerak. S teng, demak bu 10likda topishimiz kerak. Yuzini qandaydir son bo'ladi. Endi trapetsiyaning o'zini matematikadan bilamiz. Demak, bizda trapetsiyada mana bu kichik asos, katta asos, yon tomonlari bu bizda balandligi. Endi yuzini topishga bizga nima kerak asosan? Bizga S teng A plus B taqsim 2 ko'paytirilgan H yoki bu ham teng L H ga. Mana bu narsa o'rta chizig'i beradi o'zi L ga teng. Yoki mana bu yerda yozishimiz mumkin L teng A plus B taqsim 2. Mana shu narsa kerak yo bizga L H kerak yoki mana bu demak A B H lar kerak bo'ladi. Endi mana bularni birinchi 10lik sanoq sistemaga o'tkazib olamiz. Demak, savol bizga 10likka so'rayapti javobini ham. Bu 10likka o'tkazadigan bo'lsak, demak B 11 ga teng. Bu yoqdan yozib olaman bo'lmasa L teng 11. Xohlasak razryadga o'tkazsak ham bo'lardi. Men 0 deb olaman. 0 deb bo'lganda 11 kara 16 ning 0-chisi bo'ladi. 16 ning 0-chisi 1 ga teng 11 kara 1 11 bo'ladi. Bu
bunu ham razredlab olamiz. Demak, 8 ni birinchisi qara 1, 8. Demak, bu 2. Yoki agar tushunar bo'lish uchun bu yerda faqat to'liqroq yozaman. 1 ko'paygan 8 ning birinchisi plus 2 ko'paygan 8 ning 0-inchisi bo'ladi. Razredlasak, demak, bu 10 bo'ladi. 10 likda o'zi. Bu ham xuddi shunday. 0, 1, 2. Razredlab olamiz. Demak, bu b bo'ladi bizda. 1 ko'paygan 2 ning kvadrati plus 0 ko'paygan 2 ning birinchisi plus 1 ko'paygan 2 ning 0-inchisi teng. Demak, 4 bu kerak emas, 5 bo'ladi. Ana. Demak, b bizda 5, c 10, o'rta chiziq 11 ga teng. Keltirib qo'yamiz mana bu yerdan bitta asos kerak bizga. Ya'ni katta asos kerak, a kerak, a'ni topib olamiz. Unda teng. Demak, a plus b'imiz bizga 5 chiqdi. Teng. Demak, 2. Bu yerda a'ni topadigan bo'lsa 22 aytsak 17 bo'ladi. 17. A 17 bo'ldi. Ana endi mana bu. Demak, bu bizga 5 ga teng. Mana bu katta asos 17. Bu yerdan balandlik tushursam, demak, balandlik bizda hozircha noma'lum. Mana bu tomoni s 10 ga teng. Bu ham 10 ga teng. Bu 17, bu ana bu yo'g'i bizga 5 beradi. Trapetsiya xosa qilsam, bu 5 bo'lsa 17 bo'lsa, bu yo'qlar 6 tadan qoladi. Jami 17 bo'ladi. Demak, ana bu Pifagor bo'ladigan bo'lsa, 10, 6, demak bu Pifagorsa 8 bo'ladi. H 8 ga teng bo'ldi. Bizga L H kerak edi. L 11, H 8. S teng 11 kara 8 teng 88 bo'lar ekan. 10 likda 88 bo'lar ekan. Trapetsiyaning keyingi misolimiz 8-inchi misolimiz quyidagicha berilgan. 8-inchi misolimiz 23 butun 1 davrda 3 n shuni o'tkazishimiz kerak. 10 lik sanoq sistemasiga o'tkazishimiz kerak. Demak, 23 butun 1 davrda 3 n shartini o'qiyman. Quyidagi berilgan davriy kasrning yozilishi mumkin bo'lgan eng kichik asosli sanoq sistemadan 10 lik sanoq sistemasiga o'tkazing deyapti. Mana buni aniqlab olishimiz kerak. Buni eng kichik asosni qaysi sanoq sistemada yozishimiz mumkin? Ya'ni n ni topib olishimiz kerak. 3 bo'ladigan bo'lsa, demak, bu 4 likda yozish mumkin. Eng kichik asosni 4. Ya'ni 0 dan 3 gacha 4 ta raqam bor, shuning uchun buni 4 deb olishimiz mumkin. Endi shuni o'tkazishimiz kerak 10 likda. Biz aytgandik, o'tgan darsimizda ixtiyoriy sanoq sistemadan 10 likka o'tganda razredlab o'tamiz. Demak, buni ham agar ochiqroq chiqadigan bo'lsak, mana bunday. 23 butun 1 3 3 3 3 va hokazo shuni cheksiz ketadi. Shuni 10 likka o'tamiz, razredlaymiz. 0 1 ana endi virgulan bu tomonda manfiy razredlar minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 va hokazo. Teng. Demak, buni asosini aniqlab oldik. Bu 4 lik sanoq sistemasi edi. Mana 4 qo'ydim asosiga. Demak, 2 ko'paygan 2 ko'paygan 4 ning birinchisi plus 3 ko'paygan 4 ning 0-inchisi plus mana bunga keldim. 1 ko'paygan 4 ning minus birinchisi bu yo'g'i. Plus demak, 3 ko'paygan 4 ning minus 2-inchisi plus 3 ko'paygan 4 ning minus 3-inchisi va hokazo. Plus cheksiz shunday ketadi. Tenglik. Endi bu yo'qni hisoblaydigan bo'lsa 8 11. 11 plus. Mana bu 1/4 ni hozircha yozib qo'yamiz bu yerga. Bu yerdan 3 ni chiqarib olsam, mana cheksizlikdan 3 ni chiqarib olsam, qavsdan tashqariga plus 3 ni chiqarib olaman. Nima qoladi qavs ichida bizda? 1/16 plus 1/256 64 bo'ladi. 64 bo'ladi bu bizda. 64 plus 1/256 plus va hokazo shunda cheksiz ketadi. Endi bizda cheksiz kamayish geometrik progressiyani adini yig'indisini hisoblash formulasi bor. b1 - q. Mana bu qavs ichini mana shu formuladan topamiz. Ya'ni bizda b1 bor, 1/16, q'ni topish uchun oldingi haddan ixtiyoriy haddini bitta oldingi haddiga bo'lamiz. Q kelib chiqadi. Demak, mana bu 1/64 ni 1/16 ga bo'lsam, bu 1/4 ga teng. Demak, bizga q teng 1/4 bo'ladi. b1 1/16. Keltirib qo'yaman o'rniga. Shu yerdan yozaman. 1/16
1 minus 1 taksim 4 teng. Hisoblaydigan bo'lsak, demak 3 bo'ladi bu. Qisqarib ketsa, demak 1 taksim demak 12 qolar ekan. Ana shu qavsimizning ichi hammasi 1 taksim 2 ga teng ekan. Keltirib qo'yaman. Bu yerdan davom etsam 11 plus 1 taksim 4 plus 3 ko'paygan 1 taksim 12 teng. Bular qisqarsa 1 taksim 4 qoladi. Demak 1 taksim 4 ga 1 taksim 4 yarim bo'ladi. Ana 1 taksim 2 hammasi 11 yarim bo'ladi. Demak javobimiz mana shu. Mana bu berilgan 4 lik sanoq tizimidagi adni 12 o'tkizsam 11 yarim ga teng bo'lar ekan. Navbatdagi misolimiz 10 lik sanoq sistemasida berilgan kasrni 2 lik sanoq sistemasiga o'tkazishimiz kerak. Quyidagicha berilgan bo'lsin. 9 likda berilgan 0.125 bu 10 likda berilyapti bizda. Buni o'tkazishim kerak. 2 lik sanoq sistemasiga o'tkazishimiz kerak. Endi buni quyidagicha bajaramiz. 125 ni alohida yozib olaman. Va ana shu yerda nechilik, mana 5 lik keladimi, 3 lik keladimi, 4 lik keladimi, shu sanoq sistema asosida mana bu yerga kelib ko'paytiramiz. Ya'ni bizda hozir 2 lik bo'lgan uchun 2 ga ko'paytiramiz. Mana bu yerda, demak, kasr qismimizda 3 ta, demak, haddan iborat. Mana shu 3 ta had bo'lsa shu yerda qoladi, agar 4-inchi had bo'lsa mana chizgidan bu yoqqa o'tkazaman. Demak, o'zi ko'paytirganda 122 ga ko'paytirsam 250 bo'ladi. Demak, bu 3 ta raqamdan tashkil topdi, 4-inchisi yo'q, shuning uchun buni 0 bilan to'ldirib qo'yaman. Keyin yana 2 ga ko'paytiraman. Bu qachon davom etadi? Bu qachonki 4 ta yoki 3 ta 0 bo'lguncha davom ettiriladi. Agar davriy kelsa, davriy to'xtatiladi shu yerda. Hozir buni ko'paytiradigan bo'lsam 500 bo'ladi raqami. Bu oshmadi. Yana buni 0 bilan to'ldirib, yana 2 ga ko'paytiraman. Endi buni ko'paytirsam 1000 bo'ladi. 3 ta 0, 3 ta mana bu kasr qismi 3 ta raqam bo'lgan 3 tasi qoladi. 1 bu yoqqa o'tadi. Bo'ldi, keyingi safar 2 ga ko'paytirsak ham bari 0lar bo'ladi. Shuning uchun shu yerda ishni to'xtatamiz. Javobini yozamiz demak. Bizda 0 butun, mana bu 0 butun. Demak, mana bu yog'ini yozaman. 0 0 1. Bo'ldi. Bu 2 likka o'tdi. Endi keyingisi, demak, mana bu berilgan 2 likdagi sonni agar buni keltirib chiqarmoqchi bo'lsa, qaytib 10 likka o'tadigan bo'lsak, javobimiz mana shu misolimiz javob. Agar buni 10 likka o'tadigan bo'lsak, demak, razryadlar bitishimiz kerak. 0-inchi razryad, ya'ni bu yog'i, demak, bizda mana bu 0 bo'ladi, bu yog' manfiy ketadi, minus 1. Minus 2, mana bu bizda bo'ladi, minus 3. Demak, yozamiz, demak, bu yog'i butun qismi bizga hech qanday ta'sir qilmaydi, mana bu yog'ini hisoblashimiz kerak. Demak, 0 ko'paytirilgan 2 ning minus 1-inchisi, plus 0 ko'paytirilgan 2 ning minus 2-inchisi, plus 1 ko'paytirilgan 2 ning minus 3-inchisi bo'ladi. Bu yig'indiga ta'sir qilmaydi, mana bu hadlar. Bu qoladi 1 taqsim 8. Demak, 1 taqsim 8 bizga mana shu 0.125 ga teng bo'ladi. Buguncha mana shu, mana shular, demak, yana sizga qanaqangi savollar qiziqtiradi, kommentariyada yozib qoldiring, men albatta javob beraman.